Assalomu alaykum barchaga YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi kunimiz 12-mart. Qashqadaryo viloyatidamiz. Qurt. Demak, ayni paytda soatimiz minglari nechin bo'lmoqda? 22:26 ko'rsatmoqda. Kechikkan. 10:30 bo'libdi mana qurt. Bozorga keldik, har xil qurtlardan bor. Qurt ixlosmandlari uchun ajoyib bir joy ekan. Mana juda ham bahaybat. Juda ham. Oho, mana. Turli xil qurtlar, turli xil qurtlar. Bu yerda turshaklarni ko'rishingiz mumkin. Yong'oq, yong'oq, mayiz. Mana bu yerda Sardor akamiz. YouTube uchun. Nima berasiz? Nega nima berasiz? Direk gapisan chaqinda ko'rsamiz. Mayli. Bo'l. Bo'l. Gapisan. Ko'rishguncha. Men baland yerda endi pastga qarab ketamiz. Ha, baland yermi? Endi biz o'sha to'qpoqchaga tushib turamizdan baqiramiz xo'sh, Sherdorbek janoblari. Ketdi, soqatdi. Ketdi, soq, soq. Bo'p, barchaga xayrli kun. Xayrli kech degandaridek. Bo'l. Mayli.